Kazakistan terma jamoasi marhamat. Now I gotta ride or die. Assalomu alaykum, Qatar tol. He? Sen ising joydami, Qatar tol nimasi? Endi O'zbekistonga kelgandan biri Qatar toldan boshqa hech qayerga obormadinglar. Qatti tushingiz. Ya ona qanaqasini aytaverma. Vaqt yo'q ora qanaqasiga. Assalomu alaykum O'zbekiston. Hurmatli azizlar, avvalambor sizlarni Hifzining 30 yillik bayramona dasturi bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Muborak. Muborak bo'lsin. Do'stlar, biz Qozog'istondan keldik, hammangiz bilasizlar, biz qozoqlar o'zbek millatini juda ham yaxshi ko'ramiz. Juda ham hurmat qilamiz. Sevamiz. Qarsak urmasa ham sevaveramiz. Biz shunaqa addushi millatimiz biz. Toshkentni juda ham yaxshi ko'ramiz. Toshkent bizning ikkinchi uyimiz. Toshkentni bitta gap bilan anaqa qilish mumkin emas. Anaqa? Toshkentni yaxshi-yaxshi gaplarni aytish kerak. Toshkent bu qanaqasi? Toshkentnim mana, Toshkentnim. Seni sevib o'taman. Ayda. Agarda meni sevmasang, vodiy pitakka ketaman. Unaqasi menda ham bor. Hozir mana shu orqa tarafda turib chiqardim, o'zim yozdim. Ya, yangi she'r. Ilm izlab kezdim butun jahonni. Dunyoga teng qildim O'zbekistonni. O'zbekiston buyuk davlat, alishmasman boshqa jahonga. O'zbekiston tengdir O'zbekistonga. Tabriklayman. Sen bugundan boshlab O'zbekistonning xalq artisti bo'lding. Biz do'stlar, biz qozoqlarga qozoq tilida gapirish oson. Chunki biz qozoqmiz. O'zbek tilini gapirish bizga qiyin. 30 yillik bo'lgandan keyin biz o'zbek tilini yaxshi, zo'r o'rgatadigan bitta repetitor yollardik. Yaxshisini, zo'rini ol dedim. Bu teskarisiga qildida bizga bitta bir TikTokdagi Tursunxon deganini top berdi. Savob olasizlar endi. Tursunxon. И он вернется, она вернется. Toshkentni juda ham sevamiz. Toshkentni hamma milish hammasiga ahamiyat beramiz. Hammasi milishga ahamiyat beramiz. Hammasiga. Biroq tushunmaymiz. Tushunmaydigan narsalar juda ham ko'p. Ko'p. Masalanki, Toshkentdagi 5 qozonda 5 ta qozon emas. Undan ham ko'p. GM kompaniyasining boshlig'i Mercedes haydaydi. To'g'ri. Yoshlar telekanalda qariyalarni ko'rsatadi. Paxtakor jamoasi paxta termaydi. Futbolda O'zbekiston terma jamoasining murabbiyi o'zbek emas. Qatar tolda tallar yo'q. Lekin xatar bor. Undan keyin qishloq xo'jaligi vazirligining ofisi shaharda. Ko'rdingizlarmi? Hamma narsaga ahamiyat beramiz. Sizlar ham bizning shutkalarga vnimatelni ahamiyat berib o'tiringlar, sizni tushunasizlar. Qozog'iston terma jamoasi. Let's go! Setora guruhini hammamiz bilamiz. Setora guruhi chekka bir qishloqda konsert qo'yapti, lekin bir qizig'i konsertda bitta mikrofon. Sog'inchdan to'ldi qalbim. Mania, mania. Mania.
Faraz qiling, 4 ta barmog'i yo'q yigit qizi bilan uchrashuvda. Jonim men kimman? Tergov izolyatsiyasida bo'lgan voqea. Singlim yig'lamang. Sizni zo'rlagan odamni topamiz. Toping. Topaman, topishmoqni ham hammasini topamanman. Sizni zo'rlagan odamning avtoportretini chizib keldim. To'g'ri aytyapmanmi o'zbekcha? To'g'ri. O'zbekcham tugayapti mana. Shunaqa men o'zi yemanda o'zbek tilini bilmaydigan. Avtoportretini sizni zo'rlagan kishining avtoportretini topdim. Yaxshiroq qarang, shumi? Yo'q, bu emas. Bu emasmi? Yo'q, bu. Na tomondan qarang. Şuma? Yo. Bu tomondan qarang, iltimos, bu tomondan. Yo, bu emas. Tepadan ko'ring, tepadan. Yo, bu emas. Yaxshilab qarang, yaxshilab. Yo. Mana. Mana, shu. Yo. Juda ham tajribasiz. Killer o'z ishida. Alo? Hozir notariusga kelardim. Ochirdaman, kutib turman. Aka, sal nariyoqqa turasizmi? Otolmayapman. Sen qimirlama. Jumon kinofilmida shunaqa kerak emas kadrlar bo'lgan. To'xtanglar! Qo'yinglar! Bolalar o'zlari yig'ilib turgan paytda agar yonidan qiz o'tsa, qizi yurishi o'zgaradi. Shunaqa holat. Kel qatardaldin sanmisan? Nima qilasiz? Choyxonadan bitta kel. Voy, qiz kelyapti. Voy, keti. Voy, dot, voy. Voy. Xuddi shunaqa holat, lekin qizlar yig'ilib turibdi, yigit o'tyapti. Qizlar xifizi juda ham zo'r bo'lyapti, ya. Zo'r bo'lyapti. Menga o'niyapti. Voy, yigit. Voy. Yo. 1943 yil, maydon urush. Dostum, meni tashab ket. Yo'q, dostum, men seni tashlamayman. Dostum, uyinga qayt, meni tashab ket. Sen uyinga keraksan, o'rtoq. Nimaga tushunmaysan? Kechirasizlar. Yigitlar, kechirasizlar. Bizda ssenariy almashib ketibdi. Siz orqangizga o'tirgizasiz. Men? Siz ustiga chiqasiz. Snari shunaqa ekan. To'shnimanmi? Voyda. Voy, qiynalib ketdim. Do'stim, meni tashlab ket. Shunaqa qilay. Zamon rivojlangan shunchalikki tabiblar ham o'zlariga shogird olishni boshlabdi. Demak, tabibning kantorda. Okay. Kantor ochdingizmi? Mana shogirdimsan bugundan boshlab, patient kelganda birdan og'ziga mana buni tiqish kerak. Mana buni. Og'riq shunda bilinmaydi. Keyin salomlashdingmi? Assalomu alaykum. Mana sindirib bosh. Tiq. Qo'lingmi? Yo'q, qo'ling. Hurmatli do'stlar, Qozog'iston va O'zbekiston azaldan bir-biriga juda ham yaqin, bir-birini juda ham yaxshi ko'radigan mehmondo'st mamlakat.
Biz hamma vaqtda bir-birimizni qo'llab, quvvatlab yuramiz. Bizda qozoqlarda bitta yaxshi gap bor. O'zbek bizning o'z akamiz degan. Hurmatli akalar, biz o'z sati foydalanib o'tirib, xifizning 30 yildigimin sizlarni shun yurakdan qutlaymiz. Dostlar, baxtı omad aslo siz bilan bizni tark etmasin. Sizler bilan birga bo'lgan Qozog'iston quramasi.